Medicine doğru Kalemim tekken varırsan Medicine doğru İsavatta başlay ağuyla demesin toğ Bek kona, mevcim beksat kona Hayvatın ilman su, durmuşum Coca-Cola Assalomu alaykum. Rasululloh to'pirkasi qarindoshlar. Mana tungi Messengerda chiqquchurlanib ketdi ba'zi odamlar. Tillabdi, Hidayatulloh tilladan deb. Ba'zi odamlar maqtabdi. Zada achchig'imiz chiqdi deb. Bu yerda kimning kimligini qarindoshlar mendan kerak Turkiyadagilar obdan biladi. Hemen Türkiye'de nurgun vaqtdan beri nurgun adamlar derdini etip kelgen bu haqsız yo'qlar to'g'riliq. Mush Hidoyatullahning bu iqomat ishlarida haqni chekib kirgizib turgan. Men aralashmagandim chunki sen haq o'zing qo'ygandan keyin ashunda qiladi debchi. Ashundaq. Endi bu ashundaqchi bu turish kerak o'rnindanchi. Bu nemishki shunda bo'ldi desak, qarindoshlar, bunda desam yana mening shu yurt masalasi kirdi demanglar. Bu bir haqiqat. Nima deb shu janub taraflarda hasha bor. Uyg'urlarning nüfusi shunday ko'p. Shimol taraflarda hasha yo'q. Hasha pasha deymiz, diqqat ketmamlar beshiq soladi. Hozirgi majburamga hisob qilmaymiz. O'sha dehqon tog'larimiz, dehqon onalarimiz o'zining eti zeriq ishlarni tashlab qo'yib, hashaga boradi. Demak, shuncha nüfusi o'sha shunda Uyg'ur nüfusi turibmi? Hadi u tarafdagi ahvol sharoitni biz demasakmi qarindoshlar yaxshi bilasizlar. Chuma g'ar deb qo'ydim, o'sha zimachilik kichikdan huquq bo'lsa Uyg'urlar bir-birini ezidi. Mush Turkiyadami shu. Mush dernek, pernek, yana bijnima chiqib olgan, yana bijnima chiqib olgan hammasi Xitoy zulm qilatam deya, Xi Jinping zulm qilatam deya Turkiyada Uyg'urga. Shu amal va qacha-qash qiladi. Bir xalta un, 1,5 kilo go'sht yoki bir oylik uyning ijorasidan 20 ko'tarib bergan o'zi uchun ish so'q qiladi. Bir vaqtlarda bular mushu kim chiqqan chaqda Zumrat Tursun xonim chiqqan chaq tazitilgan. Ondan keyin boshqalarni tazitilgan. Men nima tazitilmoqchi, ammo men qaytam shu nimaninki Turkiyaninki istixborotning jasuslarni tutdichu, bular sal cho'chidi o'zini. Cho'chimagan bo'lsa-mu, ana-manasini ko'zga ko'rsatmay Hidoyatulloh olamda Ali Akbar kim bo'lsin, qanday bo'lsin, menga 100% men javob bermay, 100% emas, 1000% javob bermay, men qo'rqmayman. Ama mening xotin balam yo'q, ama men xotin balasının rasmini tapadorlarniki tepda yoqib qo'ydim. Taklif tegadigan bo'lsa, seriq rasmga kirishtirib, seriq videoga kirishtirib, sarang qilib etma. Mashhadimning ma'rif derneklar bor-ku, shu odamlar va berib, mush ovozimni shu Shvetsiyaningki saqchilarga qo'yib bersin. Aningdiki men chiqib gaqala ishga yig'iz gapimni shu saqchilarga. Men texim menga tarat edib chiqib Hidoyatulloh hojimdan kechirim so'rab, onasining po'qini so'raman men uningda. Ko'giligini amdi ko'radi, u boshlanishi o cho'shqininki. Qaraman nomus qilmay, Malaysiyalardan keladigan necha 100 ming million dollar pul xalqning qiynoq kelib olsa, oshni elib yang bir, ya'ni imzo qo'ymaysan ishga. Sen naning unda odami, sen qayaning boshbaqonisan? Sen kimsan sen? Sen Pokistonda tug'ilgan bir Xitoyning balasi, talatingga qarab baqa. Seni ayağlardan Afgan, Özbek tapma bizni qarindosh millatlarga kirishtiramiz deydi. Sen Afgan, Özbekmi emas? Sen yetimxondan beqib olgan bir Gansodagi bir Xitoyning balasisan. Talatingga qarab baqa, cho'shqi seningdan chiroyli. Cho'shqilsak haqorat bo'ldi. O'zingning millatiga mashta zulm qilamsa, ko't. Hidoyatulloh degan cho'shqi kuchga numus qilmaydigan imzo aytsa texi Solih Xudoyorlar texi Izroillarni qo'llaydi-ki, undaq qildi-ki, mundaq qildi-ki, Sharq Turkiston Islom partiyasi. Sharq Turkiston Islom partiyasi nima ish qildi 30 yil oldida? Ne fursatlar kelgan chog'da 100 yil oldin 4 ketim fursat kelgan chog'da nima ish qildi? Ha? Aqidasini nima qildi? Sharq Turkiston qilibdimi yoki vahallab yuribdimi? Numus qilmay davatgan albatta yozadi aqtashli kitobga. Sen vahabiy so'lamchilik vatandan chekirsang, janubni poytaxt qilamiz, shimolni qilamiz, amirlik quramiz deb butun narsa buzdigan sen haq. Ishning kuchiklari. Bu namoz o'qisam, durust o'qishmamsa, bu namoz o'qisa hisobma. Qo'lni yuvib peshqetim nega sajda qilsa, shaytonga sajda qilamsa, kimga sajda qilsa? Arab bilan Falastin bilan sening nima ishing bor? Falastinni sen ko'ynib qo'yibdimi? Musulmon dunyosida islom pul va degan ayati keladigan, shu. Solih anda qilibdi, manda qilibdi, islom Izroildan qo'llabdi, anda qilibdi, munda qilibdi. Hidoyatulloh degan ko't. Undasa aeroplanga o'tama, kostyumlik kiyma, jalabdan olsa, oppoq Pokistonliklardek shu. Bir 2 metr raqni otib to'shayni so'rab. Telefon tutmaychi qaz, iPhone telefon. Hech qanday telefon tutma, onun shirkati Android sistemasi hamiz yahudlarningki, butun dunyodagi cho'ng pul shirkatlarini, pan texniklarni yahudlar kontrol qildi. Sen kimga qaz?
Şu dolar ip kelgansa Malayziyadan ya Malayziyaning pulini ip kelamsa ya. Dolar kimninki? Yahudlarninki. Nomus qilmay texe haq bahan desang shuni qilib qo'rqaymiz. Bizning tasmimiz bor Turk istixborotidan ya bo'lmasa Xitoy istixborotidan. Biz Suriyaga nurg'un Uyg'ur bolalarni sağgan. Cho'ng kichik jamoat deb biz petig'dab kirib o'ynagan. Hozirmi Sharq Turkiston Islom partiyasining odamlar ancha-muncha kirdi. Zaytun birillarga kayib safa qilamiz. Bizning bir-birimizni qo'ng'i bir-birimizga ulag'liq. Biz atanmaymiz deb bunday raskatni qilmamsa. Bas havachilik qilayotganlarni qo'ng'ini qisib shu qaysi davlatga olamsa, Shvetsiyaga olamsa yoki boshqa davlatga olamsa, Ma'rifniki bizimsa Hidayatulloh chapay pishma, mening bilan Ali Akbar bilan o'lmoqlar bilan o'zim olaman hisobim bo'yicha qizlardan. Ko'nglimni alashtirib dexa, ha, ayliqa oparman, choparman, ishtlari laqa. Abi, biznimi xotan yana biznimi deganlar dexa. Namoz qilmay dexa, hadisdan, axloqdan so'rab, axloqdan gapirishdan burun o'zingning bir tozliqingga diqqat qilayver, qizlar. Bitta yaran bag'ayran sesib turib tursa, bir Yevropaga ya bir Turkiyaga ketib bir tozliq madaniyatini mujuqtamidan vatanni mustaqil qilish emas, bir ideyarangni mustaqil qilib, demokratiyadan bir foydali azroq. Kim saldi shu bütün Uyg'ur yigit qizlarni, qanchalik Uyg'ur g'uljilik bolalarni kim vayron qilyapti? Uyg'ur qizlarni kim kurtlarga, turk, yana bir nimlarga, yana bir nimlarga ICC'larga olib solab berdi. Sen haq shu qilishmisan, shuni Xitoy istixboroti bilan o yezidan kelgan, u yoqdan bu yoqdan kelgan bolalar bir biz Yevropaga kelib chiq, qaramat, ilmi ta'limimizni elishimiz uchun bir 10 necha yil ketdi. Haq shunda olsan keliblam Turkiyaga pokko chiqlan Suriyalar qanday yo'l ketdi. O'zingning aqaysingning qanchalik shifasi, Alloh bolalaringni berdi, qizlaring jalab bo'lib ko'chaga chiqdi, xarimlar olamsa, ma'lumlar olamsa, ishpaslar, o bedellaringni jiranga qo'ydi, Hidayatulloh O'zxonga to'ng'iz, juhud cho'shqa. Qarab baqa, talatingga adamni deya, mening qo'ngam chiroyli, sening chiroyingdan. Sen o'zing meni qo'rqib qoldi deb qoldingmi o'zingcha? Va nima qila olaysan, qizlar, bizning bu haqni urg'izdi ekansa, tillig'iz ekansa, boshqa nima ish va qo'lingdan keladigan? Sotib tatib chiqa olamsan, anlashqilik bir narsang bormi? Sen hozir imzo atmagan bo'lgandan keyin seni biz qanday tillasak to'g'ri keladi. Necha vaqtdan beri bo'ptilar. Mana namoz o'qiydi ekan, mana bir ishni qilamdi ekan. Qaror ko'taramdi ekan. Ha, necha turgan akamiz o'fkam mushlar ko'tirdi, chimota. Bular tagma desa, bular qurol ko'targan desam, hayamni qurol ko'taramda, o'zim badanni aram ko'tarammaydi bo'yicha qizlar. Nomussiz sharmandalar. İmza aşağı kelgancha qanchalik munofiqlikning chandoding, sallago adam bo'lamsa, shu Çalımollu deganning hammasi deganning shu Atatürkni to'liqlashda qilibdiki. Saychi qizlar vatan mustaqil bo'lib qolsangiz, kirishmay tutib tursin. Taklimakanning qulluq qilib ko'mbetimiz aramdan bo'lganlarni. Neftga aylanib anangizga mashinaga benzin qilib ketimiz atgan. Namussiz salamchilar. Atmamsa imzoni. Nima atmaysa, nima deb yaqinga qilsa? Atanmayma demamsa bunda, nima deb soliq qatsa, nima deb surgun hukumatga atsa. Sen Yahudning pulini olsang tatliq. Ömer Qanatlar, nimalar, To'lqin Aysolar, dunyo Uyg'ur qultigalarni shamni yiqib, oldi qo'yib o'tag'ini ko'midingmi yig'inachi? Yahudlar bilan sham yiqib, ajab ashlar bilan bir sat tutura oladi ekansan, munofiqlar. Munofiqlar qurultaydilar bilan, shiftaslar bilan, mingning bir-birini ulag'liqda, Ro'shan degan jalob bilan bir sat tutura oladi ekansan, butun mehnatlik chiqib haqiqiy sen o'lma bo'lsang, namozxon bo'lsang, va ko'ta undan narsangni sana agar til takkizib, yana bir nima qilgan bo'lsam, men agar tilimdan kupurlik chiqib qolsam, o'zimga tushundingmi hisobi? Lekin men shuning ishini, Xudoga ishini men to'g'ri gapirmayman. Axloq masalasiga, axloq masalasiga qarasang ham qancha axloqing bor? Qur'on, hadislardan misol keltirib ketgan. O'zingning qilayotgan ishni o'zingga misol keltirib, bash to'g'rimi mening qilayotgan ishimda? İnsanlı bo'ldi, g'opirlish va cho'shqida yeb ichishning ham gapi bir yerga berib, vatanni bir söylab ketsin, ilaqa quruq jinozasi adam yo'q. Nadin o'ginishdan jalabdan qoldir uni. Nadin o'ginishdan quruq jinozasi g'oyibonamiz degan nadin tipishdan shayton solamchilar. Borida qadrini qilishmaysa, millatniki o'lgandan keyin quruq jinozani qo'qib osmon qarab, to'lishsa. Ammo siz itning kuchuklar badbaxshovchilar. Xotinlaringmi cho qaraya, shunday gaplarni anglagandan keyin sen haq gapirishmaka, xotinlaringmi qo'y, shunda bir lo'pirlimi nimalar qachon. Ballalaringni ko'rdi, taqdir qini.
O narsida olsa qurib ketsin unda narsida qiliqi bor o qara. Va dada degan imondor bo'lsa, ona degan axloqli sifatlik bo'lsa, unda bo'lmaydi bu siyosatning ishi. Hammangning buzuqchiligi, sesiqchiligining bor nimalar. Ali Akbar Damollam degan tarixiy kelsan 2013-yil paydo bo'lib qolgan ko't o yevib düşgan. Kavapçı koy.